assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun juda ham chiroyli ko'rinishda chiqadigan mazali yumshoqgina gulli bulochkalar tayyorlaymiz ishimizni bulochkamizni xamirini tayyorlashdan boshlaymiz kattaroq chuqurroq idishimizga 1 stakan ya'ni 200 ml issiqroq sut yarim stakan iliqroq suv solamiz suyuq massamizni harorati qo'limizni kuydirmaydigan darajada issiq bo'lishi kerak Bunun ustiga endi bir choy qoshiqda quruq xamirtursh ikki choy qoshiqda shakar solamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz qopqog'ini ya'ni ustini yopib 5 minut davomida qoldiramiz droja erib biroz oshadi va endi 5 minut vaqt o'tgandan keyin qolgan masalliqlarimizni qo'shamiz 120-150 gram bir yuz ellik atrofida shakar solamiz bir choy qoshiqda vanilin shakari qo'shamiz vanilin shakari bo'lmasa qo'shish shart emas ikki dona o'rtacha kattalikdagi tuxum solamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz shirasini tabimizga qarab biroz ko'paytirishimiz mumkin lekin shakari kerakdan ortiqcha bo'lib ketmasin endi buni ustiga xona haroratida yumshatilgan saryog' yoki margarin solamiz 2 osh qoshiqda smetana yoki yogurt qo'shishimiz mumkin oldindan elaklab qo'yilgan unni solamiz 1 choy qoshiqda tuz hammasini yaxshilab aralashtirib qorishtirib xamir qorishni boshlaymiz masalliqlarimizni turiga qarab unni grammi o'zgarishi mumkin ya'ni kamroq yoki ko'proq ketishi mumkin qo'limizga yopishmaydigan yumshoqgina mayin xamir qorib olamiz xamir to'liq tayyor bo'lmasdan stol ustiga oldim biroz ishlab olamiz xamir bilan va mana xamirni yumshoqligini ko'rsatib o'tdim Juda ham mayin juda ham yumshoq endi xamirni teng yarmidan kamroq bo'lakchasini qismini bo'lib olamiz ikkalasini ham zuvala qilib olamiz xamirni katta qismini bo'lagini olib biroz yoyib ozroq un sepamiz va xamir unni o'ziga yaxshi singdirib olgunigacha xamir bilan ishlab olamiz unni ham keragidan ortiq qo'shib yubormasligimiz kerak xamirimiz ortiqcha qattiqlashib ketmasin mana yumshoqgina xamir tayyor bo'ldi oshirishga qo'yadigan idishimizga solib ustini yopib qo'yamiz va keyingi ki kichkina xamir bilan ham ishlab olamiz bunisini qora xamir qilish uchun ozgina kakao qo'shdim man qo'shgan kakao biroz ko'plik qildi iloji boricha kamroq qo'shganimiz yaxshi xamir biroz qattiqroq bo'ldi buni ham yaxshilab ishlab qora xamir tayyorlab olamiz ikkalasini ham bir vaqtni o'zida 40 minut davomida iliq joyga qo'yib oshirishga qoldiramiz mana xamirlar oshib chiqdi judayam chiroyli bo'lib ko'tarilib chiqqan xamirni ichidagi ortiqcha havolarni chiqazib stol ustiga olib ishlab olamiz yana oshib chiqqanidan keyin xamirimiz yana ozroq yumshaydi ya'ni mayin yumshoqqina xamirga aylanadi endi xamirni bir xil kattalikdagi bo'lakchalarga bo'lib chiqamiz o'n ikkita bo'lakka bo'ldim xohlovchilar kattaroq yoki kichikroq qilib tayyorlashlari mumkin nechta bo'lak chiqsa Hamasini bir xil o'lchamda qilib bo'lib xuddi shu ko'rsatilganday yoki hamma o'ziga qulay bo'lgan usulda zuvala qilib dumaloqlab chiqishimiz kerak zuvala qilingan xamirlarni hammasini ustini birdaniga yopib qo'yishimiz kerak xamir usti qotib qoladi bo'lmasa va tez tez ishlab tayyorlab olishimiz kerak mana 12 ta bo'lakka bo'ldim va bir xil kattalikda qilib zuvala qilib chiqdim endi qora xamir bilan ham ishlab olamiz qora xamirni ham xuddi shu qancha chiqqan bo'lsa oq ok xamirimiz buni ham o'shancha massaga bo'lib chiqamiz ya'ni 12 ta 12 ta bo'lakka bo'ldim va kichikroq zuvalachalar qilib tayyorlab oldim qora xamir oq ok xamirga nisbatan kichikroq bo'lishi kerak endi bulochkalarimizni tugishni boshlaymiz xamirimiz yumshoq mayin bo'lgani uchun ishlash juda ham oson videoda ham mana aytmasam ham man, o'zi tushunarli qilib ko'rsatib o'tganman xuddi shu shaklda tugib chiqamiz oq xamirni biroz yoyib qora xamirimizdan qo'yib tugib olamiz Chetlarni yaxshilab yopib zich qilib bir tekisda dumaloqlab olishimiz kerak yordamchi qo'llarimiz ham keldi xuddi shu ko'rinishda tugib hammasini tayyorlab olamiz tugganimizdan keyin yana biroz dumaloqlab olishimiz kerak bir tekisda chiroyli chiqishi uchun mana hammasini tayyorlab bo'ldik endi duxovkaga qo'yib pishiriladigan patnisga oralaridan joy qoldirib terib chiqamiz va ustini yopib yana 20-30 daqiqa davomida biroz oshirishga qoldiramiz oradan vaqt o'tgandan keyin ozgina ko'tarilib yana oshadi endi bulochkalarimizga shakl berishni boshlaymiz oshxona qaychisini ishlatdim bu qaychini faqat oshxona shu pishiriqlar uchun ishlatiladi boshqa narsaga ishlatilmaydi biroz yog'ga botirib olamiz qaychini o'simlik yog'iga va kesishni boshlaymiz 4 ta bo'lakka bo'lib olamiz va xuddi shu videoda ko'rsatilgandek qilib yana ikkitadan bo'lakka bo'lib chiqamiz Juda ham chiroyli ko'rinishda chiqadi bilan olib kesib ko'rsatish biroz noqulay bo'ldi videoda qolganlarini patnisni o'zida kesib shakl berib chiqdim mana xuddi shu shaklda o'rtasidan bostirib qo'yishimiz kerak juda ham chiroyli gul shakliga aylanadi qolganlarini ham mana ko'rsatib o'tdim patnisni o'zida qulayroq bo'ldi iloji boricha sal yengilroq kesishimiz kerak man ham ko'p chuqur kesib yuborganman bu shaklda o'zim ham birinchi marotaba tayyorladim bo'lishgani kamroq kessak juda ham yana ham chiroyliroq ko'rinishda chiqadi man ko'proq kesib organman mana chetlarini ham yengilgina ozgina kesib olishimiz kerak o'rtalarini bostirib chiqamiz keyin bu arada aytib o'tmoqchiman kakao qo'shmasdan xamirni o'zini oq ok holatiga tayyorlashimiz ham mumkin kakao qo'shib tayyorlashni unchalik ham tavsiya qilmayman chunki oq ok xamirni o'zi juda ham mazali bo'lib yumshoqqina bo'lib chiqadi ozgina shakli chiroyliroq bo'lsin deb men yarmidan kamroq qismiga kakaoli qilib tayyorladim endi tayyor bulochkalarimizni ustiga bir dona tuxum sarig'iga ozgina sut aralashtirib bir tekstda surib chiqamiz tuxum sarig'ini ham kamroq yengilgina qilib surganimiz yaxshi ortiqcha qizarib ketadi bo'lmasa bu endi bulochkalarni ichida chuqurcha qilib iz tushirdik o'shani ichini to'ldirish uchun shokolad pastasidan foydalandim xohlovchilar yong'oq mayiz yoki har xil quritilgan mevalar bilan to'ldirib chiqishlari mumkin mana hammasiga ozginadan qo'yib chiqdim bu arada duxovkamizni yani, ham tepa pastini baravar qilib yoqib qizitib qo'yishimiz kerak 190-200 gradusda 20-25 besh minut davomida chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqadi Ya'ni ham duxovkalar turi har xil hamma o'zini duxovkasini turiga qarab pishirib olishlari mumkin ya'ni vaqt o'zgarishi mumkin pishish vaqti tayyor pishgan bo'lishqalarimizni issiqlik paytida xohlovchilar xohishga ko'ra sirop yoki asal surib chiqishimiz mumkin ustiga mana juda ham chiroyli ko'rinishda işte, işte ishtaha ochadigan yumshoqqina ayniqsa xamirlari juda ham mazali chiqadi ichlari ham to'liq pishgan aytib o'tganimdek kakaolik qismi bizga unchalik yoqmadi bolalarimga ham o'shaning uchun kakao qilmasdan oddiy oq xamirni o'zidan tayyorlashlaringizni tavsiya qilaman lekin bunda ham kakaoli qismi ham balki kakaosini kamroq qilib qo'shsak chiroyli ko'rinish beradi va chiroyli mazada chiqadi mana ichlari juda judayam chiroyli ko'rinishda chiqqan albatta tayyorlab ko'ring har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting va yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling